Bu 5 günlük hayatta iki gözüm hayratta uyanmazdan uyatta qolganlarını ko'rdim men yengilib ba'zan yovsiz kimdir qolib qarovsiz hatto chiqsiz olovsiz yonganlarını ko'rdim men bu 5 günlük hayatta iki gözüm hayratta uyanmasdan uyatda qolganlarni ko'rdim men yengilib ba'zan yovsiz qolib birov qarovsiz hatto chiqsiz olovsiz yonganlarni ko'rdim men nohaqlarning yonini bechoraning nonini jon deb turib jonini olganlarni ko'rdim men amal qilmaydi nega bir martamas kuniga shaytonlarni diliga solganlarni ko'rdim men bu 5 kunlik hayotda ikki ko'zim hayratda uyalmasdan uyatda qolganlarni ko'rdim men yengilib ba'zan yovsiz qolib birov qarovsiz hatto chiqsiz olovsiz yonganlarni ko'rdim men bu 5 kunlik hayotda ikki ko'zim hayratda uyalmasdan uyatda yurganlarni ko'rdim men termulib ba'zan yovsiz qolib birov qarovsiz hatto chiqsiz olovsiz yonganlarni ko'rdim men begona bilan yotgan balchiqqa beldan botgan hatto badan sotgan arzonlarni ko'rdim men begona bilan yotgan balchiqqa beldan botgan hatto badanini sotgan arzonlarni ko'rdim men o'zga yurtlarda yurgan qaytib kelolmay turgan peshonasiga urgan sarsonlarni ko'rdim men o'zga yurtlarda yurgan qaytib kelolmay turgan peshonasiga urgan sarsonlarni ko'rdim men bu 5 kunlik hayotda ikki ko'zim hayratda uyalmasdan uyatda qolganlarni ko'rdim men yengilib ba'zan yovsiz kimdir qolib qarovsiz hatto chiqsiz olovsiz yonganlarni